Diqqat aholiga shoshilinch. Tabiiy gaz O'zbekistonda o'chadi. Yomon xabar tarqaldi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, bugun Toshkentning 3 tumanida gaz ta'minoti qisman to'xtatiladi. Uchtepa tumani, Mirzo Ulug'bek tumani, Chilonzor tumanlarida tizimida ta'mirlash ishlari olib borilishi munosabati bilan 27 mart kuni soat 10:00 dan 18:00 oralig'ida quyidagi hududlarda ta'minot to'xtatiladi, deyiladi xabarda.